Ehtiyotsizlik oqibati ayanchli yakun topishi mumkin. Buni ko'pchiligimiz yaxshi bilamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda Samarqand viloyatining Oqdaryo tumanida maishiy gaz balloni portlashi natijasida yong'in sodir bo'lganligi haqidagi ma'lumot tarqaldi va Denovda yuz bergan hodisadan hali ham xulosa chiqarilmayotganligi ma'lum bo'lmoqda. Xo'sh, voqea nima sababdan bo'lgan va oqibatda necha kishi jarohatlangan? Muxbirimiz tafsilotlar bilan. Oqdaryo tumanining Navruz mahallasi Amir Temur ko'chasida joylashgan Lazzat nomli oshxonada 19-dekabr sanasida chaqnash sodir bo'lgan. Voqea joyida ikkita propan gaz baloni portlagan. Ma'lum bo'lishicha, yong'inga suyultirilgan gaz baloni ostiga yoqib qo'yilgan shahamlar sabab bo'lgan. Guvohlar va shu yerdagi kishilarning aytishiga qaraganda, gaz balon yonib tugagandan so'ng undagi suyuq kondensatni ham yoqish uchun shunday usulni qo'llashgan. Yong'in sabab umumiy ovqatlanish maskanining 40 kvadrat metr joyi zarar ko'rgan. Shuningdek, 10 nafar fuqaro, oshxona ishchilari turli darajadagi kuyish tan jarohatlarini olib Respublika shoshilinch tez tibbiy markazi Samarqand filialiga yetkazilgan. Hozir bittasi ambulator davolanish uchun javob berilgan, 5% kuyishi bo'lgani uchun hozir stasionar davolanishda 3tasi reanimatsiya bo'limida, 6tasi kombustologiya mana kuyish kasalligini maxsus davolaytgan bo'limda yotibdi. Hozircha 3ta reanimatsiyadagi bo'limdagi og'ir ahvolda, stabil og'ir bo'limda yotganlari nisbatan og'ir ahvolida ijobiy o'zgarishlar bor, mana ko'rlaringiz gaplashib turibdi. Aytish kerakki, yong'in sodir bo'lganda voqea joyiga 2ta yong'in xavfsizligi guruhlari, tegishli tashkilot va idora mas'ullari yetib borishgan. Rasmiy ma'lumotlarga qaraganda, sodir etilgan holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 259-moddasi, yong'in xavfsizligi qoidalarini buzish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ayni kunlarda huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan tergovoldi surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Voqeaning dastlabki xulosalariga tayanib shuni aytish mumkinki, ehtiyotkorlik kishiga doimo naf keltiradi. Yong'in xavfsizligi qoidalariga rioya qiling va o'zingizni hamda o'zgalarning sog'ligini asrang. Azbek Xurmonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand yoshlar.